Ba'zi asarlar bor, ularni bir marta o'qisangiz, yuragingizda umrbod saqlanib qoladi. Ular insonni oylantiradi, ilhomlantiradi va eng muhimi, mehrga chorlaydi. O'zbek adabiyotida ana shunday asarlardan biri bu Gafur Gulomning Shum bola qissasi. Bu nafaqat shoh bir bola haqida, balki xalqimizning kulgi orqali yashash, og'riqni umid bilan yengish san'ati haqida hikoya. Shum bolasi o'zbek xalqining o'ziga xos ruhini, bardoshini va bolalikdagi begubor quvonchini o'zida mujassam etgan. Gafur Gulom 1903 yilda Toshkent shahrida tug'ilgan. U o'z ijodiy faoliyatini xalq hayotini, oddiy odamlarning orzulari va dardlarini tasvirlashga bag'ishladi. Shoirlik, yozuvchilik va tarjimonlik, bularning barchasida u mahorat ko'rsatgan. Gafur Gulom o'z asarlarida kulgi va fojiani, umid va og'riqni bir sahifada uyg'unlashtira olgan kam sonli ijodkorlardan biridir. Uning har bir satrida samimiyat, xalqona donolik va hayotga muhabbat bor. Shum bola esa bu xislatlarning barchasini o'zida mujassam etgan asardir. Asar markazida yetim, lekin kuchli, quvnoq va topqir bola. Shum bola hayotning barcha sinovlariga qaramay, hech qachon umidsizlikka tushmaydi. Uning shohligi bu beparvolik emas, balki o'zini himoya qilishning, yashashni davom ettirishning yo'lidir. Qahramon ko'pincha kuladi, lekin bu kulgi ortida donolik, mehr va sabr yashiringan. U do'stlariga yordam beradi, adolatni himoya qiladi va har doim ezgulik tomon yuradi. Gafur Gulom bu bola orqali insonning ichki kuchini, hayotda kulgi bilan bardosh topish qudratini ko'rsatgan. Shum bola bu oddiy bola haqida emas, balki butun xalqning timsoli haqida hikoya. Asarda urushdan keyingi hayotning qiyinchiliklari, ochlik, yetimlik va umid bir-biri bilan qorishgan. Ammo shu og'ir sharoitda ham insoniylik, kulgi va mehr yo'qolmaydi. Shum bola xalqning bolalikdagi obrazidir, shoh, ammo mehrli, kambag'al, ammo orzuga to'la. Asar o'quvchini sabrli, halol va mehribon bo'lishga undaydi. Gafur Gulom shu orqali xalq ruhining eng chuqur qatlamlarini ko'rsatgan. Shum bola bugun ham o'z ahamiyatini yo'qotgani yo'q. Har bir zamonda o'zining shum bolalari bo'ladi, hayotga kulib qaraydigan, orzulari uchun kurashadigan yoshlar. Bu asar bizga eslatadi, inson qanchalik sinovdan o'tmasin, agar yuragida ezgulik bo'lsa, u g'alaba qozonadi. Gafur Gulom bizga bir haqiqatni aytib ketgan, mehr, kulgi va insoniylik hech qachon eskirmaydi. Shum bola shoh, ammo samimiy. Oddiy bola, lekin katta yurak egasi. U har bir o'zbekning bolaligidagi eng yorqin esdaliklardan biridir.